Hozir sizlar bilan ijtimoiy tarmoqlarda keng muhokamalarga sabab bo'layotgan bir nechta videolarni tomosha qilamiz. Izohlarda fikrlaringizni qoldiring. Istanbulda dahshatli xabar. 32 yoshlik Durdona Hakimova opamizning jasadi topilgan. Eng ayanchlisi shundaki, jasad boshsiz, ya'niki boshi uzib tashlangan, har bo'lak-bo'lagi parchalanib tashlangan holatda topilgan. Buni eng qizig'i kim qilgan deydigan bo'lsangiz, o'zbek millatiga mansub ikkita shaxs, ya'ni shu opamizning sevgilisi Dilshod ismli bola, 31 yosh degan, o'rtog'i tomonidan 2 kishi bajargan bu qotillikni. Bular qotillikni bajarib, Ushsur konteynerga jasad solib, Gurjistonga qochib ketishayotgan mahal aeroportda qo'lga olingan. O'rtoqlar, ehtiyotkorlikni oshiringlar. Istanbulda ortiq ko'pchilik xalq aytayaptiki, tashqaridan ko'ra ichkari ancha xavfsiz bo'lib qoldi deyishyapti. Shuning uchun Turkiyadagi o'zbeklarni ogohlantirib qo'ying, Turkiya hayotini kuzatishda davom etinglar. Xuddi shunday musirlar orasidan o'zbek ayolining jasadi topildi. Kallasi boshqa bir musirkada, tanasi esa boshqa bir musirkada bo'lgan. Istanbulda o'zbek qizining boshsiz tanasi chiqindixonadan topildi. Xabarlarga ko'ra, Istanbulning Shishli Duatepe mahallasidagi axlat qutisidan choyshabga o'ralgan boshsiz ayol jasadi aniqlangan. Jinoyat joyini tekshirish guruhlari va ko'plab politsiya bo'linmalari jo'natilgan. Tananing kesilgan bosh qismi esa 2 ko'cha naridagi boshqa bir konteynerdan topilgan. Ma'lumotlarga ko'ra, qurbon 32 yoshli o'zbek millatiga mansub ayol. Aniqlanishicha, qotillik qurbonning o'zbekistonlik sevgilisi tomonidan sodir etilgan bo'lib, jinoyatni sodir etishda uning do'sti yordam bergan. Ikkala shaxs ham Gruziyaga qochishga uringan vaqtida qo'lga olingan. Ma'lumotlarga ko'ra, gumonlanuvchilar Turkiyada qurilish ishchisi bo'lib ishlagan. Mazkur holat bo'yicha surishtiruv jarayonlari bosh konsulxona nazoratiga olingan. Ayol kishi ojiza bo'ladi va qo'rqadi. Timboli o'z davlatdan chekkaga Yevropaga chiqqan paytda kimgadir ishongiz keladi. Eng qizig'i bu yerda o'lgan ham O'zbekiston fuqarosi, o'ldirishganli ham 2 nafar O'zbekiston fuqarosi. Agarda shu insonlar ishlagan bo'lsa, umrbod qamoq jazosini bersin. Chunki ayol kishi o'zini davlatdan yiroqda, ota-onasi oldida emasdir, qarindoshi oldida emasdir. Shu insonlarga ishonib, qanaqadir ishqiy munosabatda bo'lgandir yoki boshqa narsalar bo'lgandir, o'ldirib ketish yaxshi ish emas. Ayniqsa chet elda bir-birimizga padisha qilishni o'rniga o'ldirib ketishmoqda. Ogoh bo'linglar, ayollar kimlargadir ishonib qo'ymanglar. Sizlarning kunlaringiz ham mana shunday bo'lishi mumkin. Mana shu yuqorida ko'rgan ikki shaxs Durdona Hakimovaning o'limida gumonlanmoqda. Joriy yilning 24-yanvar kuni taxminan soat 19:40 atrofida Durdona Hakimovaning boshsiz tanasi chiqindilar atrofidan topilgan. O'rtoqlar, biz nimalar qilyapmiz? Bizga nimalar bo'lyapti? 2025-yilda andijonlik qizni o'z uyida chavoqlab ketgan ham O'zbekiston fuqarosi edi. Yuqorida ko'rib turgan ikki shaxs Durdona Hakimovaning o'limida gumonlanmoqda. Bular esa O'zbekiston fuqarolari. O'rtoqlar, bunchalik qilishlik uchun, ya'ni tanasini boshidan judo etishlik uchun inson qay holatda bo'lishligi kerak? U inson bo'lishligi kerakmi yoki yo'q? Ushbu ketishda Turkiya O'zbekiston fuqarolari uchun qat'iy qonunlarni joriy qiladi va ko'pchilik aziyat chekadi. Iltimos, sevmoqchimisiz? Kim bilandir yashayapsizmi? Iltimos, ozgincha bo'lsa ham aqlingiz bilan ish qiling. Mayli o'zingizni o'ylamang. Lekin mana shu yerda Turkiyada bolasini, ota-onasini boqayotgan musofirlarimizga rahmingiz kelsin. Mayli o'zingizni o'ylamang, bularni o'ylang. Chunki bitta O'zbekiston fuqarosini deb barcha O'zbekiston fuqarolari bundan keyin qora bo'lib ko'rinadi. Yana chiqindilar ichiga tashlab ketish bu insoniylik emas. Juda ham og'ir. Salomat bo'linglar.